Assalomu alaykum, Aminov Murod kanalining obunachilari. Bugun sizlarda har doimgidek eng qulay kanal Aminov Murod kanaliga xush kelibsizlar o'rtoqlar. Bugungi videomiz sizlar bilan har doimgidek TikTok ochish va uni sozlash va bir sozlashni bir o'rgatib o'taman. Men Aminov Murod o'rgatib o'taman. Bugungi videomiz boshlashdan oldin videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ha, aytgancha sizlarga videolarimni tavsiya qilaman. Mana hamma bu yerda Indoneziya nomer olish, YouTube haqida ma'lumot, uson nomer olish haqida videolar mana shu videolar hisoblanadi. Kirib, like-larni bosib, kommentda omad aka deb yozib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Qani bo'lmasa, bir videomizni cho'zmasdan boshladik. Endi hozir ha aytgancha bizning Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Mana Telegram kanalimizda hozir juda ham ko'p ma'lumotlar va programmalar tashab boriladi. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Telegram kanalimiz video apasinasida bo'ladi har doimgidek. Sizlarga aytgancha mening hobbiyim botlarim bor do'stlar. Mana bu mening botim. Mana botimga kirib botim orqali xohlagan mana shu botim xohlagan davlat nomerini beradi. Mana shu botga ham o'zlaringiz qurishingiz mumkin, lekin bot mana sin SMS bot. Keyin bu yerdan mana bu botim esa nakrutka uradi, 4 nakrutka uradi, ijtimoiy tarmoqqa TikTok, Instagram, Telegram, YouTube'ga nakrutka uradi. Olmos ishlash kerak. Albatta obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. Keyin bu yerda mana bu botimiz ham bor. Mana bu botimiz 3 ta botimizga ham etishingiz mumkin. Mana shuni havolasi, shuni qidirtirib ko'rsangiz botimizdan foydalanib olishingiz mumkin. Albatta siz uchun foydam tegdi degan umiddaman. Qani bo'lmasa Dilmurod dizayn kanaliga ham olib kelishingiz mumkin. Bu yerdan o'zim dizaynlarni ham tashab boraman. Mana qani videoni cho'zmasdan boshladik. Bu yerdan birinchi bo'lib biz TikTokga kirib olamiz. TikTokni Play Market yuklab olganimizdan so'ng TikTokga kiramiz. Mana. Ha, aytgancha TikTok TikTok hozir O'zbekistonda bloklangani uchun bizga Square VPN degan bo'ladi. Mana bu yerdan hozir Telegramga kirib, Play Marketga kirib VPN deb yozsangiz, mana 3-chi bo'lib mana shu bo'lib chiqadi. Mana shuni kiramiz. Mana ochish endi VPNga kirib olganingiz o'rnatasiz, tortib olasiz. VPNga kirganimizdan so'ng accept tugmachasini bosamiz va bu yerdan VPN juda ham zo'r, men sizlarga tavsiya qilaman, dahshat yoradi. Hozir VPN bu yerdan connect tugmachasini bosib qo'yamiz. Okni bosamiz. Mana shuni bosib, mana shunday qilib ishlatamiz. Mana VPNimiz dahshat ishlaydi. Mana ishlayapti VPNimiz. Endi birinchi bo'lib biz TikTokga kirib olamiz. Videoni cho'zmasdan tezroq TikTokga kirdik. VPNni ishlatish uchun bu yerdan subscription projenini bosamiz. Bosamiz. Начат просмотр деген басамыз. Мана видеоларны хам отырып әтшіңіз мүмкін. Бұйырдан, мана бұйырдан есе... профиль деген жой бар. Мана шуы көтіп оламыз. Өткенімізден соң бұйырдан есе регистрация деген жой бар. Шуы көтіп оламыз. Bu yerdan esa telefon Google bo'yicha ham kelsa bo'ladi. Men Google bo'yicha, Facebook, Google yoki bir VK bo'yicha kelsa ham bo'ladi. Men bu yerdan telefon degan joyga, pochta degan joyga kiraman. Danra tug'ilgan kuningizni kiriting dedi. Men hozir tug'ilgan kunimni kiritaman. Bo'ldi. Mana tug'ilgan kunimni kiritamanda, yozamiz.
Mana şunu basarsınız. Bu ülkenin nomerini yazarız. Nomerini yazarız. Mesela upgrade kod degan joyiga basamız. Nomerini yazganimizdan so'ng bu yerga kod kelishi kerak. Hozir kod keladi. Hozir sizga kod keladi. Mana kod kelishi kerak. Kodumuz sinema geldi kelime yaptı. Kod geldi hatıram ile. Kod geliş gerek. 4 sekund sarap olsun. Kodumuz elbette geldi. Mana kod keldi o'zidan o'zi ochib ketadi mana shunday qiladi. Mana kod yozildi. Endi hozir kirish kerak. Mana kirdi. Revite parol dedi. Parolni ha aytgancha bu yerga parol qo'yamiz masalan. Parolni o'zlaringiz qo'yishlaringiz kerak. Bu yerga masalan parolni esda qolarli qilib qo'yish kerak. Yo, bu yerda propozitsiya ham berib o'tsa bo'ladi, lekin sizlarga parol qo'yganlaringiz ma'qul, masalan Minov Murod 77 deyip koyamız. Belki 77-17. Ama yok da Murat 77-17. Bana böyle dahil et yumaçasını basamız. Böyle de imiyaz öt dedi. Biz amin of Murat deyimiz. Yok ki amin of 77-17 deyimiz. Registrasyonu basamız. Bu hoşuk ne? TikTok'ta basamız. Va ruxsat bosamiz va bu yerga kiramiz. Mana shunday qilib menyu chiqaradi. Mana akkauntimiz ochildi do'stlar. Mana bu yerda tavsiya qilyapti bizga. Biz mana bu yerda biz podpischik, podpiski, like bu yerda siz podpischik degani sizga birov masalan birovga podpischikka bosmoqchi bo'lsangiz mana bu yerda birovga bosmoqchi bo'lsangiz mana podpischikka bosasiz. Mana bu yerda podpiski. Siz birovga podpischikka bosdingiz dedi. Mana. Mana. Mana shunga podpischikka bosdingiz dedi. Bu podpischik degani sizga podpischikka bosgani hisoblanadi. Mana shu yerda bu yerda likes video chiqarishingiz mumkin. Bu yerda esa video yoqasiz masalan mana shu video yoqsa like bosasiz. Bu yerdan esa mana shu video chiqib turadi mana shu yerda yurakcha belgisida. Qulf joyida esa shunaqa qilib aytasizlar. Bu yerdan esa biz rasm qo'yish qanday qilib etiladi desa examen tipor profil degan joyga kirib olamiz. Bu yerda imiya bor. Aminov 77-17. Agar imiya pakozit o'zgartirmoqchi bo'lsangiz mana shuni qilib o'zgartirasizlar. Biz yerdan masalan birovga do'stimizga TikTokdagi havolamiz tashlamoqchi bo'lsak mana shu ustiga bossangiz o'z copyright qiladi mana. Copyright qildi. Silka copyright. Opisaniya degani opisaniya degani masalan Aminov Dilmurod blogger desangiz mana opisaniya degan bu yerda Telegram kanalingizga ham blog mana bu yerda chiqib keladi mana shu yerda chiqib keladi mana
Endi bu yerdan izmenit parol degan joy kirib, endi bu yerdan Instagram, YouTube degan joylari ham bor. Instagram, YouTube degani Instagramga kirsangiz, bu yerdan silka bo'yicha o'zingizning Instagram havolangizni qo'ysangiz, mana shu yerda chiqib turadi va Instagramingizga ko'p odam kirishingiz mumkin. Men albatta qo'yishingiz ham mumkin, mana bu yerda esa men qo'yki o'zlaringiz qo'yib olishingiz mumkin. Shuna qilib bu yerda rasm qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana bu Stelt galereya degan joyga kirsangiz, ruxsatni bosamiz. Bu yerda rasm qo'yishingiz mumkin, mana. Shuna qilib rasmlarni ham o'zingiz joylashtirishingiz mumkin. Bu yerdan esa nastroykaga kirib olishingiz mumkin. Mana qilib like ham yig'ishingiz mumkin. Mana video qo'ymoqchi bo'lsangiz, bu yerdan bu yil ruxsat bosib chiqamiz albatta. Mana shu yerdan video qo'yishingiz mumkin, mana bo'lmasa video qo'yishingiz mumkin. Okni bosamiz, bu yerdan rasmlarni tanlab qo'yishingiz mumkin. Mana shuna qilib videolarni albatta qo'yasizlar. Do'stlar, mana ochdik. VPN da ishladi. Mana shu VPN hamma narsa tezlikda internetni ham o'chadi. Sizlarga shu VPN tavsiya qilaman. Bugungi videomiz o'z nihoyasiga shundan iborat edi. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Videomuz yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmasa dislike bosinglar. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar do'stlar. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Bugungi ko'rishguncha, xayr.